Farg'onaning og'riqli muammolari qayerda? O'sish nuqtalarini qaysi sohadan aniqlaymiz? Odamlarga ish joyi, yoshlarga kasb-hunar o'rgatishda qaysi yo'ldan boramiz? Davlatimiz rahbari Farg'onadagi ish kunida har bir manzilda ana shu savollar va ularning yechimi haqida so'zladi. Tashrifning ikkinchi manzili qo'li gullar, daryodillar, sof tuproqdan mo'jiza yaratadigan hunarmandlar maskani Rishton bo'ldi. Prezidentimiz O'zbekiston milliy kulolchilik brendi bo'lgan Rishtonda yangi qad rostlagan xalqaro kulolchilik markaziga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbari markazga tashrifining ilk daqiqalaridayoq jurnalistlarga yuzlandi va jonli muloqot qildi. Dastlab yoshlar siyosatidagi o'zgarishlar, ularga bildirilayotgan ishonchning mamlakat rivojida nechog'li ahamiyatga ega ekanligi haqida so'z bordi. Yoshlar, ayollar va temir daftarlar yuritilayotgani bu shunchaki qog'ozdagi gap yoki statistik ma'lumotlar emas dedi prezidentimiz. Bu kimga, qachon va qanday moddiy yordam, qo'llab-quvvatlash zarurligini aniqlab beradigan eng muhim ma'lumotlar. Biz karantin davrida bu ma'lumotlarning qancha zarurligini his qildik. Shu orqali aholining muhtoj qatlamlarini aniqladik dedi davlatimiz rahbari. Farg'onaga kelganimiz avvalambor eng og'ir nuqtalarini bilish, ikkinchidan mahalla bay o'sish nuqtalarini aniq belgilab olib, aniq mas'ul va javobgarlar topib, katta har bitta yo'nalish bo'yicha muhim dastur o'z yo'liga puli bilan dastur nima qilishimiz kerak, odamlarni uyg'ontirishimiz uchun qaysi kredit berishimiz kerak, qanday loyihalar olib berishimiz kerak, har bir mahalla o'zini yo'nalishi bor, o'sha yo'nalish bo'yicha nima harakat biz qilishimiz kerak degan savol ko'ndalang turibdi. Agar u sektor rahbari, rayon hokimining o'rinbosarlari ana shu hozirgi davrda talabiga mos bo'lib ishlasa, u muammolarni bilish kerak, shart. Bilmasa ketish kerak. Yo klasterlar zamonaviy, yo yosh yigitlar qo'yamiz. Sizlar to'g'ri tushuntirib berishlaring kerak-ku. Mana Xitoyda kambag'allikka qarshi kurashish 1949-yildan birin bo'layapti. Bularni tajribasini o'rgansak bo'ladi. Bular mana shu 2021-yil kambag'allikni qisqartirish bo'yicha birinchi yakunini amalga oshiryapti. Va men sizlardan bitta iltimosimki, chuqurroq o'rganib, xalqqa nima degani temir daftar. Nima degani yoshlar daftari, nima degani ayollar daftari? Bu degani ularga haqiqatda davlat tomonidan juda katta e'tibor berib, sizni haqiqatda kambag'allikdan chiqarish bo'yicha chora tadbir amalga oshirishimizga biz mas'ul va javobgar temir daftarga olayapmiz. Davlat qaramiga olayapmiz. Agar biz shu birinchi bo'lib temir daftar qilmaganimizda edi, koronavirus paytida kimga biz qaysi oilaga qanday pul tarqatardik? Adolatli tizim bo'ldiki, o'sha temir daftarga tushganlarga biz ko'mak berdik, bir marta emas, ikki marta davlat yordam berdi. Shu bilan birga temir daftardan chiqarish tizimi paydo bo'ldi. Kambag'allikdan qisqartirish faqat ishga joylashtirish emas, maktabgacha ta'limdan boshlanish, xalq ta'limidan boshlanib, tibbiyotdan boshlanib, yo'lidan boshlanib, eng katta narsa dunyoqarashdan boshlanib o'zgartirmasa, u faqat ish bilan joylashtirish bo'yicha kambag'allikdan chiqarib bo'lmaydi. Bu juda katta muhim yo'nalish. Tasavvur qilinglar, agar biz bir yilda Farg'onani o'zida 500,000 yoshlarimizni ish bilan ta'minlasak, mana bu qog'ozda emas, amalda. Sizlar menga ko'makchi, yelkadosh, mana shu ham yutug'imizni, ham kamchiligimizni xalqimizga adolatli qilib yetkazakgan kuch deb bilaman. Izlanishga erinmanglar. Adolatli xalqqa yetkazishga qo'rqmanglar. Nimaga desangiz, orqalaringdan prezident bor, u zamonlar o'tib bo'ldi. Endi orqaga yo'l yo'q, faqat adolat faqat haqiqat. Qancha ko'p haqiqatni yetkaza olsak, shuncha ko'p
manfaat bo'ladi. To'g'ri, bugun kimdir sizlarni yomon ko'radi. Lekin yillar o'tadi. Şu yazgan, şu aytgan narsalaringiz bo'yicha yoqmagan rahbarlar baribir borib to'g'rilaydi o'sha yerda. Baribir borib o'sha yerda adolat mezoni udgani hozirgi qabul qilgan hamma islohotlarimizni murojaatnomadagi hamma aytgan gaplar rost ekan-ku, qissa bo'lar ekan-ku degan ibora paydo bo'ladi. O'sha hammamizni yutug'imiz. Yaqin-yaqingacha kulolchilik majmuasi o'rni qishloq xo'jaligi o'g'itlari saqlanadigan tashlandiq bir joy edi. 1 gektardan ziyod ushbu hudud endi Rishtonning ko'p shajarali kulollar sulolasi vakillarining zamonaviy ijodiy ustaxonasi, ko'rgazmasi, do'koni va hatto yashash joyiga aylandi. Majmuada 12 ta 4 sotixli va 8 ta 2 sotixli hovli qurilib, Rishtonning eng mahoratli ijodkor ustalarga 20 yilga boshlang'ich badalsiz imtiyozli kredit asosida berildi. Davlatimiz rahbari bunday markazlar Rishtonda bir emas o'nlab bo'lish kerak dedi. Rishtonning hunarmandchilik salohiyati shuni talab qiladi. Ijodiy raqobat shunda seziladi. Ustalar o'z ustida izlanadi, tarixiy an'analarni tiklaydi va avlodlarga yetkazadi. Bir o'zimiz atrofidagilarni ishli qiladi. Mening maqsadim shu deya ta'kidladi. Prezidentimiz ustaxonalarga kirib, hunarmand ustazodalar avlodlari, quligul kulollar bilan birma-bir suhbatlashdi. Ularning ishlari va rejalari bilan qiziqdi. Ustazoda Alisher Nazirovni nafaqat Rishtonda bilishadi, balki dunyoning eng mashhur kulollari ham yaxshi tanishadi. U yasagan sopol buyumlarning siri ko'chmaydi, rangi o'chmaydi. Har biriga takrorlanmas islimiy bezaklar bilan zeb berilgan. Bu ekologik toza mehnat, yurak bilan birgalikda katta tarix bordi. Mana shuni o'zbek xonasiga, oilasiga kirgiz bo'yicha nima qilishimiz kerak? Qanday qaror qabul qilishimiz kerak? Bu ham anani o'zligimiz. Lekin ming afsus, 10 ta xonadonga kirsang, bittasida ham yo'q emas. Nima gap biz o'zimizni mashaqqat bilan topgan pulimizni narigi davlatga beramizda, ular kelib bo'yabgina ketyapti-da, biz o'zimizni mana shunday urf-odatlarimizni agar bugun biz qilmasak, ertaga hech kim qilmaydi. Mana uylangan oilaga biz zerbizak. Nimaga buni bermaymiz? Nimaga buni anana qilib, ma'naviyat, ma'rifat deymiz? Lekin shuning uchun Farg'ona tajribasi qilamiz. Har bir xonadonga buni subsidiya qilamiz. Buni massaviy qilish uchun bu yerda 2 ta shogird emas, 200 ta shogird ishlaydi. Lekin bular olmaydi, nima desa mahsulot sotilmaydi. Lekin mahsulotni xuddi farforga o'xshab sotilish uchun har bir viloyatda viloyat hokimi ularga joy to'g'ri berish kerak. Keyin to'ylarga, an'analarimizga, har bir xonadonga buni kirgizish bo'yicha tizimni 1 yilga subsidiya qilib o'rgatishimiz kerak. Nimaga choyni bunday ichmaymiz? Biz aytyapmiz, Farg'onani ish bilan ta'minlash kerak deymiz. Nimaga biz har oyda 100 ming sonini Qashqadaryoga sotib tashkil qilamiz? Nimaga Surxondaryoga tashkil qilamiz? Nimaga Navoiyga tashkil qilamiz? Har bir rayonida mana shu mahsulotlarni sotib oladigan imkoniyat va bir har bir mahallaga 50% subsidiya qilib tarqatadigan qilib berasiz. 2 yil bularni qo'llab-quvvatlasak, keyin bu hayotga o'zini o'zi to'g'ri, keyin aytamiz, endi o'zlaring raqobatbardosh bo'lib, o'zlaringni yo'llaringni topib, o'zlaring endi buni tashviqot qilinglar. Endi har bir xonadonda, har bir to'yda endi mana shu milliy urf-odatlarimizga kirgizish kerak. Xuddi to'ppiga o'xshab zardo'z to'ndi beramiz-ku biz. Mana shunday qilib qaror qabul qilasan. Mana shu men aytgan 50 ming odamni ishlatish, bular orqali ishlatsa bo'ladi. Hech gap emas. 50 ming deganim nima? Farg'onadan tashqari Andijonda ham ishlatadi. Andijondan tashqari Namanganda ham borib ishlatadi bu. Rishton donga ketgan. Endi tayyor bo'ldikki, buni hayotga kirgizishga. Milliy g'urur, iftixor gilamimizni qaytardik, gilamimizni qaytardik, tonimizni qaytaryapmiz. Endi buni ham qaytarayotgan vaqt soat keldimi yo'q? Xalqaro hunarmandchilik markaziga kirib kelaverishingiz bilan sizni so'l tarafda birinchi bo'lib 4-chi avlod hunarmandlar sulolasi vakili Alisher Nazirovning ustaxonasi kutib oladi. 1-qavat ko'rgazmalar zali. Bu yerdagi sopol buyumlar o'zining chiroyi va ekologik tozaligi bilan Xitoyning, Chexning mashhur va qimmatbaho chinlarini uyaltirib qo'yadi.
Usta hovlisining ikinci qavatidamiz. 430 kvadrat metr. Ixchamgina hovli, lekin uning har bir metrdan unumli foydalanilgan. Ustaxonada mehmonxona ham bor. Mehmonxona nega kerak? Bu yerga kelgan rishton ko'zasini o'z qo'li bilan yasab va yurtiga olib ketishni istaydigan sayyohlar juda ham ko'p. Ular aynan mehmonxona kerakligini ko'p bor talab qilishgan ekan. Bitta ko'za tayyor bo'lgunicha 3, 5, hatto 1 haftagacha vaqt sarflanishi mumkin. Mana shunday holatlarda ustalar rishtonni laganda rishtonni palovini yeb, o'zlarini ko'zalari xumdonda pishini kutib o'tirishadi. Umuman olganda usta hovlisi nafaqat ustaning hayotini o'zgartiradi, balki rishtonning turizm salohiyatini ham oshishiga sababchi bo'ladi. Rishtonning aksar mahallalari aholisi uy-ro'zg'or buyumlardan tortib badiiy kulolchilik mahsulotlariga yasash, bo'yash, sotish bilan shug'ullanadi. Muammo shundaki, katta hunarmandlarning aksariyati tarqoq ishlaydi. Mahallasi va yoki xonadonida ochilgan kichik va tor ustaxonalarda ko'proq shogird yetishtirish, xaridorlarni jalb qilish, turistlarga interaktiv xizmatlar ko'rsatish birmuncha imkonsiz edi. Ushbu markaz ularning ko'p yillik orzusini ro'yobga chiqardi. Mana shu hududlar bir yil avval xohishoning xohishonmang mineral o'g'itlar, umuman qishloq xo'jaligida ishlatiladigan o'g'itlar saqlanadigan ombor bo'lgan. Ombor bo'lib ham foydalanilmay qolgan bir tashlandiq hududga aylanib ketgan edi. Bugun ishonging kelmaydi. Mana shunday bir tashlandiq joyda obod bir go'sha paydo bo'ldi. Faizli bir go'sha paydo bo'ldi. Mana 20 ta do'kon deymiz. 20 ta do'konda har birida sulola vakillari, ya'ni 7 avlodi kulolchilik bilan shug'ullanib kelgan insonlar qo'nim topib shu yerda o'zining ishlarini davom ettirishyapti. Hozir biz 3-chi avlod kulol, ya'ni usta G'anijon aka bilan suhbatlashmoqchimiz. G'anijon aka, bu ishlar sizga ayniqsa juda ma'qul kelgan bo'lsa kerak. Rishtonimizning turpog'i oltindan ham qimmatda, chunki jarangdor bu narsalarda jarang edi. Ovoz beraman. Ovoz ham qo'ng'iroqdek. Qo'ng'iroqdek, chunki sinib ham ketmaydi. Yo'q, yo'q, sinmaydi mana. Bizning loyimiz shunday jannat loyda. Endi mana bu hozir biz aytdik, shunday bir ombor bo'lgan joy dedik-da. Ha, bet oldin deb bo'lganda bu xaroba bo'lgan joylarda bizga ma'qul bo'ldi. Shetni qilib berishdi bizga. Xudoga shukr, rahmat prezidentimizga. Shunchalik obod qilib berganlarga shukr. Bir tarqoq bo'lib ishlab turganmidlaringiz? Ha, biz hammasi o'zining uyida, shunaqa ustaxonalari bor edi. Keyin mana shunday bo'lganda bizga 20 kishiga berishdi. 20 kishini har xil uslubi bor. Endi bu naqshlarda ham o'zining bir falsafasi bor, ha? Adras. Ha, mana bu nima mazmun beradi? Bular endi mayda naqshda bular. Bunga mehr qo'ymay sizga bu narsa paydo bo'lmaydi. Xalqaro kulolchilik markazi loyihasining nafaqat ijtimoiy ahamiyati, balki yaxshigina iqtisodiy foyda keltirishini inobatga olib, ushbu tashabbusni O'z sanoat qurilish bank qo'llab-quvvatladi. Uning qurilishiga 19.2 milliard so'm mablag' sarflandi. Bu yerda 250 yangi ish o'rni yaratildi. 270 turdagi kulolchilik mahsulotlari ishlab chiqara boshlandi. Bu kichik klasterga ham o'xshaydi. Soft tuproqdan tayyor mahsulot shaklida to'g'rasidagi terilgunicha kerak bo'ladigan barcha sharoit bor. 2021 yilda 2.4 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarilishi rejalashtirilyapti. Shundan 115 ming dollarlik mahsulot Qozog'iston, Tojikiston, Turkiya, Rossiya va mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlariga eksport qilinishi va 1.2 milliard so'mlik mahsulotlar ichki bozorga sotilishi rejalashtirilgan. Prezidentimiz hunarmand ustalar bilan dildan suhbatlashib, uzoq yillar e'tiborsiz qolgan kulollar tuzukroq daromad va obro' egasi bo'lmagan. Aslida bunday qo'l mehnatini san'at darajasiga olib chiqadigan hunarmand munosib va boy yashash kerak deya ta'kidladi. Buning uchun esa davlat yaqin ko'makchi bo'lishga tayyor. Tez orada hunarmandlar faoliyatini yanada qo'llab-quvvatlash bo'yicha prezident qarori qabul qilinadi. Unda hunarmandlarga subsidiyalar ajratish, soliq va boshqa yo'nalishlarda imtiyozlar berish ko'zda tutilgan. Davlatimiz rahbari har bir hududda hunarmandlar ishlarini xalqqa tanishtirish uchun showroomlarni, ko'rgazma maydonlarini ko'paytirish kerakligini qayd etdi. Men nima uchun kelganman? Bugun mana shu kulolchilikni O'zbekistonda tug'ilgan kunini yangidan e'lon qilamiz. Salgina qoldik. Mana xuddi baxtchilik yo'q bo'lib ketib, maqom yo'q bo'lganda, bu ham yo'q bo'lishiga sal qoldi. Ozgina qoldi. Hali ham sizlarga o'xshagan fidoyalar bor, saqlab qolgan. Shuni evaziga, keyin men davom ettirib qarorlar qabul qilib berganim tiklandi. Endi bugun berga kelganim. Bu tiklanishni amalda har bir to'ylarga, har bir mahalla 8 mart bayramiga, g'alaba bayramiga, mustaqillik bayramiga har bir xonadonga bitta lagan, bitta choynak, bitta xumg'on, to'rtta piyola
O'zbek xalqini uyiga kirishi shart bo'ladi. Promstroy banki o'zi sizlarga ko'mak berarkan, sizlarni rivojlantirarkan tashkilot bo'ladi. Pulni o'zi aylantiradi. İkinciden Moskva elçixonamızda, Turkiya elçixonamızda, Koreya elçixonamızda, Xitoy elçixonamızda katta showroom açadı. Ham выставка, ham magazin. Bu Promstroy banki o'zi yetkazib beradi. Mana shunday qilib buni hayotimizga sindirmasak bu ham yo'qolib qoladi. 3 yil davomida hunarmandchilik yo'nalishlarining, ya'ni 34 yo'nalishiga bir necha bor imtiyoz va preferensiyalar berilishi hisobiga bugungi kunda hunarmandlarimiz O'zbekiston bo'ylab hunarmandlarimiz soni qariyb 4.5 barobarga oshdi. Farg'ona viloyatida bugungi kunda 30 mingdan ziyod hunarmandlarimiz faoliyat yuritadi. Keyingi yilda bizda mamlakatimiz rahbari topshiriqlari bo'yicha ayollar, yoshlar va temir daftarga kirgan fuqarolarimizni, ishsiz fuqarolarimizni usta shogird an'analari orqali Farg'ona viloyatida 7.5 mingdan oshiq yoshlarimizni, ayollarimizni o'qitish va bandligini ta'minlash o'z-o'ziga maqsad qilib qo'yganmiz. Bugungi kunda respublikamizda 62% hunarmandlarimiz mahalla kesimida faoliyat yuritayotgan bo'lsa, demak biz yil yakunlari bo'yicha bu raqamlarni 75% ga chiqarish niyatlarimiz bor. Fayzli go'shaga aylangan ziyoratgoh hovlisi uzra Qur'on tilovati yangradi. Yurt tinchligi va el farovonligini tilab duoga qo'l ochildi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون Shu yerning o'zida davlatimiz rahbari mahalla faollari, nuroniylar bilan samimiy suhbat qilib, bugungi mahallabay va fuqarobay tizimining ahamiyati haqida alohida to'xtaldi. Endi odamlarni qog'ozda emas, amalda rozi qilishni o'rganishimiz kerak. Yangi tizim bo'ladi. Mahallabay deganini hamma tushunmaydi buni. Agar mahallada o'z yo'liga davlat idorasi xonadonbay prezidenti vakili yurmas ekan, hammasi odamlarga manfaat keltirmaydi. Hamma besh qo'l barobar bo'lmagandek, har bitta ro'zg'or har xil. Lekin davlat o'sha har bir ro'zg'orga munosib e'tibor qilsa, natija biz kutgandek bo'ladi. Agar o'ziga munosib e'tibor qilmasak, natija bo'lmaydi. Har bir inson o'zini nevarasi uchun bugun harakat qilsa, butun mana shu jamiyat hamma birdaniga harakat qilgandek bo'ladi. Inson o'zidan xulosa qilsa, o'zini, oilani tinchligini, farzandini, nevarasini ertangi kuni bo'lsa, o'shanda biz niyatimiz bir bo'ladi, natijamiz salmoqli bo'ladi. Prezident shu yerning o'zida mahallabay, xonadonbay ishlash, temir daftar, yoshlar va ayollar daftarlariga kiritilgan ehtiyojmand aholini qo'llab-quvvatlash, kambag'allikni qisqartirishning yangicha tizimi bo'yicha olib borilayotgan ishlar haqidagi taqdimotlar bilan tanishdi. Prezidentimiz o'z uyida tikuvchilik sexi ochib, mahalla xotin-qizlarini ish bilan ta'minlagan uch ko'priklik ayollar bilan muloqot qildi. Ular faoliyatini kengaytirish uchun logistikaga qulay joyda zamonaviy kompleks qurib berish bo'yicha mutasaddilarga topshiriq berdi. Avvalambor shunday ishlar qilganlarim uchun masalan minnatdorman. Rahmat shuncha ayollarimizni ish bilan ta'minlab, ularni rozi qilib yurganlaring uchun minnatdorman. Nimaga? Bitta ayolni ham rozi qilish qancha og'ir. Mening maqsadim mana shu vodiyda, ayniqsa Farg'ona viloyatida odamlarni rozi qilish va ayniqsa mana shu ayollarimizni, yoshlarimizni ish bilan ta'minlash, iqtisodiy mana shu barqarorlikni ta'minlash bo'yicha yo'llarni izlayapmiz. Har bir mahallaning o'zining yo'li bor, har bir mahallaning o'zining o'rni bor. Har bir mahallada sizlarga o'xshagan fidoiy, mana shu zamonaviy, zahmatkash insonlar bor. Shularni izlab yuribman. Sog' bo'ling. Katta rahmat sizga. Ushbu tarakatash tikuvchilik sexini ochganimga 2014-yilda ochganman. Hozirgi kunga kelib 20-ga yaqin ishchi qizlarni ish bilan ta'minlab kelmoqdamiz. Avvalambor bu ishni boshlaganimizda 2 ta mashina bilan oilaviy holatda boshlaganmiz. Mana yillar davomida shunchalik darajalarga, yutuqlarga erishdik. Masalan, ko'plab ish o'rinlari ochdik. Bu ishlarimizni sifatlarini yaxshiladik.
Nafaqat ichki bozorimizga, balki qo'shni davlatlarga ham bu tovarlarimizni sotish bilan shug'ullanib kelmoqdamiz. O'zimiz ishlab chiqargan mahsulotimizni sotish uchun bizdan bozorimizda muammo bor edi, joy yo'q edi. Ana shuning uchun o'zimizni tumanimizda shu ishimiz uchun bizga bozor qurib berishini so'radik prezidentimizni. Ruxsat berishdi shu narsaga. Endi biz ko'proq ishsizlarni ta'minlash bilan mana bu uyda bekor o'tirgan, o'qimagan ayollar bor, qizlar bor. Hozir sizlar kerak, menga sizlarga o'xshagan insonlar kerak. Hozir menga deyishdi. Bu gaplardan keyin men juda ham ruhlanib ketdim, to'g'risi. Bu bilan yana ham ishimga mas'uliyatim to'g'risi oshdi. Xudo xohlasa bundan ham kengaytirib, bundan ham rivojlantirishni niyat qilmoqdaman. Bizda kasblar, hunarmandlar ko'pligini sababidan bir 100 dan oshiq kasblarimizni, hunarmandlarimizni o'rganishib va o'zimizni takliflarimizni berdik, muammolarimizni ko'rsatdik. Bu muammolarda haqiqatan viloyat miqyosida hal qilib bo'lmaydigan muammolar edi. Shularni o'rganish mobaynida hozir 100 dan oshiq kasblarimizga ipoteka kredit qilib berishadigan bo'ldi va hunarmandlarga o'qitish markazini qilib berishadigan bo'ldi. Buni natijasida bizda qo'shimcha 800 ta ishchi o'rni yaratiladigan bo'ldi. Biz o'z mahallamizda deyarli ishsiz yo'q va atrofimizdagi mahallalarda qamrab oladigan bo'ldik. Ularni ham ishsizlarini. Hozirgi kunda bir kunda chiqariladigan 15 ming jubdan oshiq, pardon oshiq, ayaq, payavzal kiyim ishlab chiqariladi bizning mahallamizda. Bu faqat kasblarimizga. Endi bizda qo'shimcha chevarlarimiz bor, novoylarimiz bor, pishirg'larimiz bor. Hozirgi kunda 200 dan oshiq hunarmand oilalarimiz bor. Endi shu hunarmand oilalarimiz o'zlarini uylariga sharoitlarini yaxshilash mobaynida shu ishchi guruhdan o'rganish mobaynida sharoitlarni yaxshilash uchun ularga ipoteka 20 yillik kreditlar ajratiladigan bo'ldi va o'quv markazlari qilib beriladigan bo'ldi. Bugungi kunda Farg'ona viloyatida 1041 ta mahalla mavjud. Iqtisodiy kompleks vakillaridan iborat ishchi guruh har bir mahalla bilan manzilli tarzda ishlab, aholi bilan bevosita muloqot qilyapti. Ularni o'ylantirayotgan muammolar nimalardan iborat? Qanday uy tashvishlari bor? Barchasi o'rganilib, shu asosda mahallaning o'sish nuqtalari belgilab olinmoqda. Shu asosda mahalla va ishlash tizimining 3 bo'g'inli mexanizmi ishlab chiqildi va ushbu mukammal tizimni Farg'ona tajribasi sifatida mamlakatimizning barcha hududlarida keng joriy qilish belgilandi. Bugun hurmatli prezidentimizga Bog'dod tumani misolida mahalla ishlash tizimini 3 bo'g'inli tizimni qanday tashkil etish bo'yicha prezentatsiya qildik. Har bir mahallaga biz tijorat banklari xodimidan iborat bo'lgan doimiy vakillarni biriktirib beramiz. Doimiy vakillarimizni mahalla raislari bilan yurgan holda xonadonlarni o'rgatib, o'sha xonadondagi mahalladagi bor muammolarni o'rganib chiqadi. Ya'ni ishsizlar bo'ladigan bo'lsa, qancha ishsizlar bor, qaysi ishga kirishga ularni xohishi bor, kim tadbirkor bo'lmoqchi, kim o'qishmoqchi, ikkinchi yo'nalishda aytadigan bo'lsa, tadbirkorlik subyektlarini, mavjud tadbirkorlik subyektlarini o'rganadi va yangi turdagi tadbirkorlik yo'nalishlarini o'tdi qilish bo'yicha tumanni salohiyatini o'rganib takliflar ishlab chiqadi. Endi 3-chi yo'nalish bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, ijtimoiy sohasi bo'yicha mahallada nima muammolar bo'lsa, uni ham o'rganib, mahallalaringiz bilan birgalikda boshqaruv ofisiga taqdim etdi. Eng asosiy e'tibor beradigan joyimiz bu boshqaruv ofisi. Mana har bir sektorga biz iqtisodiy kompleks xodimlaridan iborat bo'lgan boshqaruv ofislarini, boshqaruv kompaniyalarini biz biriktirib berdik. 3-chi sektor misolda aytadigan bo'lsak, Xalq banki boshqaruvchisi bu boshqaruv ofisini boshlig'i bo'ladi. Shuningdek, Xalq bankini kredit bo'limi boshlig'i, soliq idorasidan, bandlikdan, iqtisodiy taraqqiyot hamkorligini qisqartirish bo'limi xodimlari ushbu boshqaruv ofisini vakili bo'ladi. Bularning asosiy vazifasi har bir mahallani salohiyatini, o'tdagi holatni o'rgangan holda sektorni va har bir mahallani rivojlantirish, ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish yo'l xaritasini ishlab chiqaradi. Ya'ni TEOsini ishlab chiqaradi, boshqacha so'z bilan aytadigan bo'lsak. Va o'sha ishlab chiqarilgan yo'l xaritasiga asosan bularni o'sha sohalar bo'yicha ishsizlikni oldini olish, yangi ish o'rnini yaratish, tadbirkorlik subyektlarini rivojlantirish va o'sha yerdagi ijtimoiy holatni yaxshilash bo'yicha ishlarni amalga oshiradi. Va ushlarni hammasini muvofiqlashtirish uchun har bir tumanda tumanning birinchi o'rinbosari, hokimi birinchi o'rinbosari boshchiligida muvofiqlashtiruvchi guruh tashkil etiladi. Bu hokimning birinchi o'rinbosari va tumandagi tashkilot idora tijorat banklari rahbarlari. Bularning asosiy vazifasi boshqaruv ofislari ishlab chiqqan har bir dasturni tasdiqlaydi. Shuningdek, tasdiqlangan dastur ijrosi bo'yicha har chorakda mahalliy deputatlar kengashiga hisobotini beradi. Shuningdek, muntazam ravishda mahalla raislari bilan birgalikda boshqaruv ofislarining ish faoliyatini muhokama qilib boradi. Va shuningdek,
doimiy vakil, boshqaruv ofislari joylarda aniqlangan muammolarni hal etish bo'yicha tuman darajasida vakolat idorasi har bir aniqlangan muammolarni yer ajratish bo'ladimi, ruxsat berish, kredit ajratish va boshqa muammolarni o'z vaqtida hal qilishni amalga oshiradi.